Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizni doim kuzatuvchilar, bugun Toshkent shahri Ibn Sino savdo markaziga keldik. Ushbu joyda 2-qavatdan 18 kvadratlik do'konni sotuvda ekan do'stlar. Albatta, shoshilamiz, ma'lumot o'rnida aytamiz. Ushbu joyda umuman do'kon qolmagan 2-qavatdan 18 kvadratli do'konimiz sizlar uchun tayyor holatda. Joy egalari nomerlarni qoldiraman, albatta bizni kuzating va ushbu do'konning egasiga aylaning. Albatta sotuvga zangki rahmat deb yozib qo'yish esdan chiqmasin. Demak, bizni kuzatib boring.